bu darsda biz switch case haqida gaplashamiz switch case o'zi nima bu if else lsga ke o'xshab ketadi lekin if else-dən elsdan farqli e, hozir dars davomida buni qanday farq qilishini ko'rib olamiz tasavvur qiling bizda const baho bor va bu baho di ga teng ya'ni amerikada baholar a, a b c d bo'lib kabi shunga o'xshash o'lchanadi va agar d baho olsangiz bu кak e, ikki desak ham bo'ladi isi eng yomonih nolmi birmi shunga to'g'ri keladi adashmasam hop agar baho a ga teng bo'lsa bu joy ishlaydi mana bu joy ishlaydi agar baho b ga teng bo'lsa bu joy ishlaydi agar baho c ga teng bo'lsa bu joy ishlaydi agar baho d ga teng bo'lsa bu joy ishlaydi agar baho shularni birortasiga to'g'ri kelmasa demak bu joy ishlaydi degan bir logika ketyapti ya'ni if tekshiriladi else if yana baho tekshiriladi baho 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 va a b d e larga tekshirilyapti bitta baho ya'ni bitta narsa turli xil narsalarga tekshirilayotganda if else dan ko'ra bizga switch case yordamga keladi ya'ni o'sha yaxshiroq hisoblanadi keling buni kommentariya qilamiz va tepada shu holatda svitch kaysda qanaqa bo'lardi deb ko'rib chiqamiz switch kase uchun bizda birinchi switch, switch kalit so'zi va undan keyin tekshirilishi kerak bo'lgan narsa mana shu qovuslar ichiga beriladi biz bahoni tekshirmoqchimiz okay nimaga tekshirmoqchimiz birinchi tekshiradigan narsamiz ya'ni bizda de if deb turib baho berilib turib undan keyin mana bu qovus berilardi va tekshirilishi kerak bo'lgan narsa mana bu joyga yozilardi bizda endi keyse bo'ladi shu va qo'shtirnoqni ichida a ni beramiz agar baho a ga teng bo'lsa unda mana bu joydagi console.log ishga tushadi va misol sizning sizning baho bahoingiz misol uchun a Ha? ana undan keyin B ga tekshirishimiz kerak yana case bo'ladi va qo'shni ichida bi ikki nuqta hop pastda yana console, yana mana shu va bunga endi b deymiz yana undan keyin case bo'ladi va endi bu si pastdan ikki nuqta qoy ikki nuqta qo'yilishi shart yonidan va pastdan C va uni pastidan yana case va bu e, D 2 nuqta va consol mana bu joyda di bo'ldi endi birontasiga to'g'ri kelmaydigan elsga yozishimiz kerak bo'lsa biz default deymiz va 2 nuqta qo'yib pastidan buni beramiz va saqlaymiz demak agar baho a ga teng bo'lsa bu ishlaydi b ga teng bo'lsa bu ishlaydi s ga teng bo'lsa bu ishlaydi d ga teng bo'lsa bu birortasi to'g'ri kelmagan bo'lsa defoltga tushib defolt degan narsa chiqadi e'tibor beradigan bo'lsangiz biz bir marta bahoni yozyapmiz tepada va pastda bir o'sha baho nimaga teng bo'lsa nima holat yuz berishini yozib chiqyapmiz biz har bittasiga baho yozib ha chiqardik va bu biroz ko'p bo'lsa qiyinchilikka ke olib keladi lekin svitch kaysda mana bir marta bir bitta narsani boshqa narsalarga taqqoslab chiqishimiz kerak bo'lsa ya'ni bir dona narsani bu yo'ldan ketsak bo'ladi agar baho undan keyin baho bir degan qanaqadir narsalar bo'lsa baho ikki baho uch lekin endi bu switch keysga to'g'ri kelmaydi chunki mana bu joy o'zgarib turadi va biz bitta narsani ko'p narsaga emas turli xil narsalar turli xil narsalarga solishtirib ko'rayotgan bo'lamiz shuning uchun bizga if else kerak bo'ladi qachonki turli xil narsalar turli xil narsalarga solishtirilayotgan agar bitta narsa qiyoslanayotgan bo'lsa har xil narsalarga taqqoslanayotgan bo'lsa unda switch case yordamga keladi o'ziz yaxshilab bir solishtirib ko'rsangiz switch kaysa foydaliroq bo'lishini tushunasiz va loyihalar davomida hali buni ko'p marotaba ko'ramiz ana endi man d edi va bizda mana bu kod chiqishi kerak edi ya'ni mana bu yerga d deymiz mana bu yerga a deb qo'yaylik va bu eng past baho a bo'ladi saqlab natijaga o'tadigan bo'lsak bizda d va a chiqyapti a vaholanki bizda faqat d chiqishi kerak edi reja bo'yicha switch kasdagi yana bir muhim narsani na biz yozmaganmiz bu narsa break hisoblanadi agar man shu yerda a deydigan bo'lsam a dan boshlab to igacha bo'lgan barcha narsa chiqib qoladi lekin bizga faqat a chiqishi kerak va undan keyin to'xtash kerak edi buning uchun biz har bir keysni ichiga break degan so'zni qo'yib chiqamiz oson shunchaki break degan so'z bo'lishi shart doim ya'ni biz svitchyotganimizda doim break degan so'zni ishlatib ketishimiz shart bo'lar ekan ana endi ko'radigan bo'lsak switch bahoni tekshiradi agar keys ga teng bo'lsa ya'ni baho a ga teng bo'lsa konsolga buni chiqaradida break to'xtatadi aytgandek break mana shu break o'qildimi uni pastidagi barcha narsa to'xtab qolardi agar bunga kerak keladigan bo'lsa demak bni true deb hisoblaydigan bo'lsa bu ishletda pastdagi hammasi to'xtaydi ana endi biz ko'radigan bo'lsak faqat a chiqyapti agar man buni misol r deydigan bo'lsam birontasiga to'g'ri kelmaydida faqat defaultdagi mana bu qiymat chiqadi konsolga mana ko'rib turibmiz shu qiymat chiqyapti switch sich shu o'zigiz har xil misollar bilan ko'rib ko'ring yana buni bir takrorlab ya'ni bizda mana bu a o'rniga biz o'zi iflsda mana bu uchtalik tengi ishlatayotgan edik biz o'sha uchtalik tengdan ham qutuldik ya'ni mana bu joyda o'zi uchtalik teng yozilgan baho uchtalik te teng bo'lyapti hozir bu yerda baho uchtalik teng a bo'lyapti lekin biz bunaqa qilmaymiz chunki svitch keysda bu avtomatik ravishda o'zi bajariladi switch kays haqida hozircha shu sdn farqi mana ko'rib turibmiz baho so'zi bir marta takrorlanyapti va qayta qayta ichkarida bahona yozishga uch tillik yozishga hojat qolmayapti